Joriy yilning 21-iyun kuni soat 05:30larda Urganch shahrining Pahlavon Mahmud va Amir Temur ko'chalari kesishgan chorrahada Urganch shahrida yashovchi 27 yoshli fuqaro Nexia 3 rusumli 90B424K A davlat raqamli avtomashinani spirtli ichimlik iste'mol qilib boshqarib borayotib, svetoforning harakatni taqiqlovchi qizil chirog'ida harakatlanib, 22 yoshli fuqaro boshqaruvda bo'lgan Nexia 2 rusumli 90N150G A davlat raqam belgili avtomashina bilan to'qnashib, yo'l-transport hodisasi sodir qilgan. Natijada Nexia 3 rusumli avtomashinada bo'lgan yo'lovchi olgan tan jarohatidan voqea joyida vafot etgan. Nexia 2 rusumli avtomobil haydovchisi esa koma holatida viloyat shoshilinch tibbiy yordam markazining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Mazkur holat bo'yicha Urganch shahrining Mashal mahallasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi va Urganch shahar yo'l harakat xavfsizlik bo'limi xodimlari tomonidan muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Unda harakat ishtirokchilarini hushyorlikka chorlash maqsadida sodir etilgan mudhish avtohalokatning kelib chiqish sabablari tushuntirilib, mast holatda avtotransport boshqarishning salbiy oqibatlariga misollar keltirildi. Kimningdir yo'l harakat qoidalariga amal qilmasligi, o'zga birovning hayotiga yakun yasayotganligi achinarli hol. 21-iyun kuni mast holatda spirtli ichimlik ichib, avtotransport boshqarganim sababli o'zimni tug'ishgan ekam olamdan o'tdi. Mast holatda transport boshqarganim uchun avariya sodir bo'ldi. Buning uchun hammadan kechirim so'rayman. Muhokama yig'ilishida bunday qoidabuzarliklar, ko'ngilsizliklarning oldini olishda nafaqat soha xodimlarining tinimsiz sa'y-harakatlari, balki har bir fuqaro o'z atrofidagilarning yo'l harakat qoidalariga qat'iy amal qilgan tarzda harakatlanishiga e'tiborli bo'lishlari ham alohida ahamiyat kasb etishi tushuntirildi. Shuningdek, sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olishda qanday choralar ko'rilishi lozimligi yuzasidan harakat ishtirokchilarining fikr-mulohazalari tinglandi. Mana bugungi kunda bizning mahallamizda hodisa bo'lib o'tdi. Shu hodisani munozarasi bo'yicha bizani mahallamizni bir yaxshi oiladan chiqqan ukalarimiz o'zini yaqin og'aynisi bilan ichkilik holatida kechqurun shundan bir akasiga tegishli bo'lgan mashinani haydab svetoforni taqiqlangan qizil chirog'ida o'tib ketgan holatida yana bir o'zida haydab kelayotgan mashinaga borib urilib, o'zini akasiga o'limlik holatiga olib kelishga sababchi bo'ldi. Xudo xolasa bundan beyonda shunday narsalarni oldiga olishlikda o'zimizni hissamizni qo'shamiz. Urganch shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi tergov guruh xodimlari tomonidan yuqorida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi yuzasidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Baxtigul Jumaniyozov va Karim Damirov xabarlar informatsion dasturi uchun